E'tiboringlarni ekranga qarashinglarni so'rayman. Men bor uzoq vaqtinglarni olamiz. Lekin biza Ominaxon bilan qanaqa tanishib qolganimizni, ya'ni love storyni sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Chiroyli kadrlar, zo'r ssenariylar qilishimiz mumkin edi. Но, nima qanaqa bo'lgan bo'lsa, xuddi shunaqa ko'rsatishga qaror qildik. Marhamat, yoqimli tomosha. Home Creative Studio. Bir kuni ofisda o'tiruvdik. Uf, Vine'ga yana yangi qiz topish, onasini emsin boru. Nima muammo? Instagramda qisib qilyotibdi aka. Yo'q, manga yaxshi, bunaqasi yo'q, yaxshisi yo'q. Voy, topsa bo'ladi. Muammo, asabiylashishingizni qarang u narsaga. Mana buni ko'ring, zo'r ekan. Qarang. Yo'q, ey. O'zimni chalg'itib o'tiruvdim. Bir payt unga ko'zim tushib qoldi. Qarasam, efir qotgan ekan. Hammasi mana.